Assalomu alaykum barchaga. Metallar mavzusunu davom ettiramiz. Bugun demak ikinci gruppadan asosiy gruppacha elementlarni ko'rib o'tamiz. Bu gruppacha demak ishqoriy yer metallari deb ataladi. Demak qayerdan bu termin kelib chiqqan desak, ular ham o'sha ishqor hosil qiluvchi hisoblanadi, ya'ni asoslari o'sha uyuvchanlik xossasiga ega, faqat berilliy bilan magniy gidroksidlari ishqor hisoblanmaydi, qolganlari ishqor hisoblanadi. Va oldinlari bularning oksidlarini o'sha tuproq deb atashgan, yer deb atashgan, yer deb. Yer deb atashgan, shuning uchun ishqoriy yer metallari degan termin topilgan. Demak, bular ikkinchi gruppacha elementlari berilliy, magniy, kalsiy. Asosan shu mana bu ikkalasini ko'rib o'tamiz. Berilliy ozgina farq qiladi xossasi bo'yicha. Stronsiy va bariy haqida bironta reaksiya yo'q, lekin xuddi shu kalsiyga o'xshab ular ham reaksiya kirishadi. Radiy esa radioaktiv hisoblanadi, ya'ni uzoq muddat mavjud bo'lolmaydi. Yo'q deb bo'lsa ham bo'ladi, yoki juda kam. Demak, berilliy amfoterlik xossasiga ega, shu sababdan farq qiladi. Ozgina metalmaslarga o'xshab ketadi. Magniy ham ozgina farq qiladi. Unda endi amfoterlik xossasi yo'q, lekin masalan magniy gidroksidi suvda erimaydi. Kalsiy gidroksidi ozgina eriydi. 1 litrda 1,5 gram, 1,56 gram. Pastga tushavergan sari asoslarining eruvchanligi ortadi. Bariy gidroksid, strontsiy gidroksid bilan suvda yaxshi eriydigan va kuchli asoslar hisoblanadi. Bular juda aktiv bo'lganligi uchun begidif qatorida ham o'sha vodorodgacha turadi bular ishqoriy metallardan keyin berilliy oxirrog'ida o'sha alyuminiydan oldin berilliy turadi. Demak, bular tabiatda oddiy modda ko'rinishida uchramaydi. Faqat birikmalar ko'rinishida, birikmalar bo'lganda ham murakkabroq moddalar tarkibida, ya'ni oksidlari ham tabiatda deyarli uchramaydi. Faqat magniy bilan kalsiyni oksidi uchrashi mumkin. Ba'zi holatlarda qolganlarning oksidlari ham uchramaydi. Asosan tuzlar ko'rinishida bo'ladi. Yoki shu xlorid, karbonat, sulfat, shunga o'xshagan tuzlar ko'rinishida bo'ladi. Eng ko'p tarqalgan birikmalardan bittasi bu karbonatlari magniy karbonat va kalsiy karbonat. Magniy karbonat magnezit, magneziya deb yuritiladi. Kalsiy karbonat kalsit deb yuritiladi. Bular ikkalasi birga uchrashi mumkin. Shunda mineral dolomit deb yuritiladi. Natriy sulfat o'n molekula suv bor, Glauber tuzi, kristallogidrat ko'rinishida uchraydi. Magniy sulfat 7 molekula suv, taxir tuz deyiladi. Natriy sulfat 10 molekula suv, Glauber natriy ishqoriy metallardan bo'lib, magniy sulfat 7 molekula suv, bu taxir tuz deb yuritiladi. Gips tabiatda uchraydi. Gips bu nima? Kalsiy sulfatning kristallogidrati. Ikkita molekulali kristallogidrati. Kalsiy sulfat, ikkita suv. Xo'p, mana shu gips ozgina qizdirilsa 150 gradslar atrofida suvning 75% chiqib ketar ekanda 0,5 mol suv qolib 1,5 mol suv chiqib ketar. Bu alabaster deb yuritiladi, qurilishda ishlatiladi. Alabaster. Xo'p, endi olinishiga o'tadigan bo'lsak, bularni olishda o'sha metallarni olishni uchinchi yo'li ishlatiladi, ya'ni elektrotermik usul. Bu nima degani? Demak, qizdiramiz, suyuq holatga o'tkazamiz, keyin elektr toki o'tkazamiz. Demak, bu suyuqlanmaning elektrolizi. Tushunarli, shu yo'l bilan ishqoriy metallar, ishqoriy yer metallari va alyuminiy olinadi, undan keyingi metallar boshqa yo'llar bilan olinadi. Demak, reaksiya yozib turmaymiz, bu xohlagan bitta tuzini karbonatdan tashqari. Nimaga kalsiy karbonatdan shunaqa yo'l bilan olinmaydi deb agar so'rashsa, demak kalsiy karbonatning parchalanish harorati suyuqlanish haroratidan ko'ra past bo'ladi. Ya'ni kalsiy karbonatni suyuq holatga o'tkazib bo'lmaydi.
kalsiy xloridni o'tkazib bo'ladi. Kalsiy nitratni ham o'tkazib bo'lmaydi. Unda ham parchalanib ketadi. Karbonatdan parchalanib ketadi. Demak, asosan shu xloridlaridan yo sulfatidan olish mumkin. Kimyoviy xossalari demak, ishqoriy metallarning kimyoviy xossalariga o'xshab ketadi. Kislorod bilan reaksiya kirishadi. Magniyni yonish reaksiyasi bir chiroyli reaksiyalardan biri. O'sha ko'rib qo'yinglar buni. Kalsiy, magniy, kislorod bilan reaksiya kirishadi, oksid hosil qiladi. Bundan tashqari bular suv bilan reaksiya kirishi mumkin. Suv bilan reaksiya kirishsa, demak, ishqorlar hosil bo'ladi, kalsiy gidroksid, vodorod ajralib chiqadi. Buni demak, nimadan farqi? Ishqoriy metallardan 1 mol metaldan ekvivalentli bo'lganligi uchun 1 mol vodorod ajralib chiqadi. Ishqoriy metallardan demak, yarim mol vodorod ajralib chiqadi. Va metalmaslar bilan reaksiyasi, demak, galogenlar bilan reaksiya kirishi mumkin. Oltin gugurt bilan reaksiya kirishi mumkin. Xo'p, azot bilan qizdirganda reaksiya kirishi mumkin, kalsiy nitrit hosil bo'ladi. Fosfor bilan reaksiya kirishi mumkin, kalsiy, demak, fosfid hosil bo'ladi. Magniy, kremniy bilan, kalsiyam kremniy bilan kirishi mumkin bunda. Silitsid hosil bo'ladi, magniy silitsid. Demak, bu binar birikmalar, ular demak barqaror emas. O'sha suv bilan gidrolizga uchrab ketadi. Kislotalarda eriydi. Demak, bu oddiy moddalar bilan reaksiyasi edi. Endi murakkab moddalar bilan oladigan bo'lsak, bular ham suv bilan reaksiya kirishganligi uchun kislotalarning suyultirilgan eritmalari bilan asosan reaksiyalar yozilmaydi, chunki suv bilan reaksiya kirishib ketadi. Konsentrlangan kislota eritmalari bilan reaksiya yozadigan bo'lsak, masalan, kalsiy nitrat, bu ham ishqoriy metallarga o'xshab o'sha N2O'ni chiqaradi konsentrlangan eritma bilan. Sulfat kislotaga soladigan bo'lsak, demak, bunda ham vodorod sulfid ajralib chiqadi. Yana bir reaksiya bor, magniy bilan karbonat angidritning reaksiyasi. Buni o'sha 4-chi gruppani o'tganimizda ham aytib o'tuvdik. Demak, karbonat angidrit o'zi yonishda ishtirok etmaydi, lekin magniy unda yonadi. Sababi magniy oksid hosil bo'ladi. Uglerod gazi hosil bo'ladi. Demak, ishqoriy yer metallari ishqor hosil qilganligi uchun ishqorlar bilan, asoslar bilan reaksiya kirishmaydi. Lekin berilli sal farq qiladi. Berillini o'zi demak ishqorda eriydi. Boshqa metallardan farqli ravishda shunda demak kompleks hosil bo'ladi bizda. Berilli oksidi ham ishqorlarda eriydi. Natriy H2SO xuddi shunaqa kompleks hosil bo'ladi, faqat farqi vodorod gazi ajralib chiqmaydi. Yoki berilli gidroksidi ham ishqorda eriydi. Bunda suv shart emas. Bundan kompleks hosil bo'ladi. Agar berilli oksidini demak suvsiz yoki konsentrlangan ishqor eritmasida eritadigan bo'lsak, ozgina qizdirib, shunda kompleks emas, o'rta tuz hosil bo'ladi. Demak, bu metaldan tashqari boshqa bu gruppachadagi metallarning na o'zlari, na oksidlari, na gidroksidlari ishqorlarda erimaydi. Aksincha, ular demak kislotalar bilan reaksiyaga kirishadi faqatgina. Berilli gidroksidi ham kislotalar bilan reaksiya kirishi mumkin. Demak, birinchi alfoterligini aytib o'taylik. Berilli aytaylik oksidi sulfat kislota bilan reaksiya kirishadi. Berilli sulfat H2O. Kalsiy oksidi ham xuddi shunaqa yoki gidroksidi sulfat kislota bilan reaksiya kirishadi. Farqi berilli ishqorlarda eriydi.
Birikmalar hakkında gaplaşalım. İşkori 20 metallerinin birikmalar hakkında. Oksidlerini içinden kalsiy oksidi muhim rol sallanadı. Çünkü bu şey, OHAK, söndürülmeyen OHAK diye bir türlü normal. Kalsiy oksidini demek suda eritkenimizde kalsi hidroksidi hosil bölgede ve cüde katta miktarda sıklık ediyor çıkardı bu şey. Bahorda daraxtlarni oqlaydigan kalsi gidroksidi, kalsi oksidi, OHAK suvga sosak, demak agar kim tayyorlagan bo'lsa shunaqa eritmani sovuq suvda tayyorlasangiz ham suv isib ketadi. Mikroorganizmlarni o'ldirish xususiyatiga ega, shuning uchun daraxtlarni pastini bo'yaganda shu tepaga ko'tarilmaydi. Qurt qumursqalar. Demak, muhim birikmalardan bu yana karbonatları, demek karbonatlarını parçalayacağımızda oksidleri hosil böyle. Dolomit ne parçalanışam olduğun gibi derslerde ayetilgen. Demek bu iki alası birgelikte. Dolomit kızdırgen de kalsiy oksit, magni oksit ve karbonattan gidirit olsun. Şimdi bunların nitratları parçalanadı. Nitratları parçalanan de demek kalsiyden kalsiy nitrit çıkadı. İşkori metallerinin nitratlarının parçalanışı yok. Magni nitrattan magni oksidi çıkardı. Aynen yani magniden boşla bulamız ki. Oksit çıkışını boşlaydı. Berilliden ama oksit çıkardı. Kalsi hidroksit diye katladığım mesela. Kalsi hidroksit özü suda kam eriydi. 156 gram. Demek ki şu tüyünün eritmesi, yani her bir litre de 156 gram kalsi hidroksit tur kelenin eritmesi bu şu tüyünün eritmesi sonlanadı ve o renksiz böyle. Ondan kuprak solunsa şimdi o OHAK sütü de nomlanadı, ok renkte böyle. Ok renkte ve cüda bekarof bir neçe minuttan keyin şu ortakça miktarı çökmeye düşüp yana renksiz eritme kaladı. İşte OHAK suvi deyiladi demek. Tüyingan eritmesi 156 gram geçe en köp saklovçisi. Ondan köp saklovçisi bekarar eritmesi OHAK sütü deyiladi. Ve o bekarar. Bu mana şu tüyingan eritmesinden yani cüde kan miktarda saklaydıgan yani renksiz eritmesinden biz karbonat angidrit gazını ötkeze degen bulsak kalsi karbonat çökmeye düşer. Kalsiy karbonat ham juda tez cho'kmaga tushadigan modda emas. U hosil bo'ldiki, loyqalanadi suv birinchi, keyin sekin cho'kmaga tushadi bir necha daqiqa ichida. Agar o'shanda kalsiy karbonat hosil bo'lganda, biz karbonat angidrit o'tkazishni davom ettiradigan bo'lsak, shunda kalsiy gidro karbonat hosil bo'ladi. Endi bu eriydigan tuz. Demek savol bor edi shunaqa. Kalsiy gidroksid eritmasidan karbonatdan gidib o'tganimizda elektr o'tkazuvchanlik qanday o'zgaradi? Birinchi demak kamayadi, keyin ortadi sababi mana bu kuchli elektrolit bo'lganligi uchun. Bu kalsiy gidrokarbonati ham parchalanadi. Buni qizdirganimizda dastlab kalsiy karbonat olish mumkin. Agar juda qattiqroq qizdirsangiz, demak kalsiy gidrokarbonatdan kalsiy oksidi olish mumkin. Kalsiy oksidi karbonat angidrit plus suv. Endi tushunarliki ikkinchisida harorat yuqoriroq bo'lishi kerak. Mana. Demak, kalsiy va magniy ionlari tabiatda har doim suvni tarkibida uchraydi. Chunki ularning ko'pchilik tuzlari suvda eriydigan bo'ladi. O'sha gidrokarbonati, kalsiy magniyni, sulfati, xloridi, nitratları, karbonatdan tashqari va fosfatdan tashqari boshqa barcha tuzlari suvda eriydigan tuzlar hisoblanadi va tabiatda juda ko'p uchraydi. Xo'p, demak, tarkibida kalsiy va magniy yonisini yo bunisi yo ikkalasini ham bir paytda saqlovchi suv qattiq suv hisoblanadi. Tushunarli, qattiq suv deganda biz nimani tushunamiz? Suvning qattiqligi deganda, demak, nimani tushunishimiz kerak? Tarkibida kalsiy va magniy
İyonları bor tuz suvlarını düşünüşümüz kere. Doğru, ular köpmez, lekin bor har doim. Şu iyon tuzlariga qarab şu iyonlarni suvning qattiqligi ikkiga bo'linadi. Vaqtinchalik qattiqlik va doimiy qattiqlik. Va ularni yo'qotish juda muhim. Ya'ni bu iyonlarni suvdan yo'qotish juda muhim. Sababi bu iyonlar juda aktiv hisoblanadi. Şey, har doim suv ko'p ishlatamiz. Suv ishlatilganda jarayonlarda demak qo'shimcha reaksiyalarga olib kelishi mumkin. Masalan, ovqat pishirganingizda mazasi o'xshamay qolishi mumkin. Chunki bu şey, go'shtni tarkibidagi moddalar bilan o'zini reaksiyaga kirishi mumkin. Biz bilamizki, kalsiy plus yoni soda bilan reaksiyaga kirishadi. Masalan, kir yuvilganda sodani şey, effektivligini kamaytiradi bir qismini bilan reaksiyaga kirishib kalsiy karbonatga aylanib qolishi mumkin. Shu uchun qattiqligidan qutulish kerak doim. Va buni yo'llari bor. Birinchi, demak, vaqtinchalik qattiqlikdan qutulish yo'llarini ko'ramiz. Vaqtinchalik qattiqlikka ega, demak, suvda kalsiy gidrokarbonat yoki magniy gidrokarbonatlari bo'ladi. Bular eruvchan tuzlar, karbonatlardan farqli ravishda. Xo'p, eng sodda usuli bu shu suvni qaynatish. Qaynatish darajasigacha borganda, demak, bu modda parchalanar ekan. Demak, kalsiy gidrokarbonatning o'sha parchalanish harorati 100 atrofida. Qaynatganimizda, demak, kalsiy karbonat cho'kmaga tushadi. Karbonat angidrid gazi hosil bo'ladi va suv. Endi suv qaynayapti-yu baribir, 100 qaynayapti suv. U gaz bo'lsa, atrofda suv ko'p, o'sha gazi bo'lishi ham mumkin, o'sha suyuq holatda qolib, keyin yana qaynashi mumkin. Demak, biz uni to'liq qaynatmaymiz-u. Bir masalan, oldinlari aytishardi-da, suv qaynasin. Qaynadiki o'chirish kerak, ozgina qaynashi kerak. Nechidir sekund qaynab turishi kerak. O'shanda yaxshi bo'ladi. Chunki mana bu modda parchalanishga ulguradi. U qaynar qaynamas o'chirsangiz, demak, o'sha to'liq parchalanishga ulgurmay qoladi. Bir necha, chamasi 1 minut qaynashi kerak. Shunda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, suv qaynatgan idishingizni tagida, demak, qatlam hosil bo'lib qoladi, oq. Bu mana kalsiy karbonat yoki magniy karbonat hisoblanadi. Magniy bilan ham xuddi shunday reaksiya bo'ladi, faqat kalsiy nolligi magniy. Bu eng deylik, shu eng sodda usul. Ikkinchi usuli, bunda demak biz natriy karbonat qo'shsak ham qutulishimiz mumkin. Ozgina soda qo'shilsa suvga, masalan, qattiqligidan qutulish mumkin. Kalsiy karbonat shunda cho'kmaga tushadi. Birda natriy gidro karbonat hosil bo'ladi, lekin natriy gidrokarbonat paydo bo'lib qoladi eritmada. Endi natriy iyoni kalsiy va magniy iyoniga o'xshab bunaqa xavfli emas. Bu yo'l bilan ham qutulish mumkin. Ikkinchi o'sha qattiqligi, bu doimiy qattiqlik. Bunda demak kalsiy xlorid, kalsiy sulfat, kalsiy nitrat, kalsiyning yoki magniyning, xuddi magniy bilan ham hammasi kalsiyning yoki magniyning suvda eriydigan gidrokarbonatdan tashqari barcha tuzlar bo'lsa, bu doimiy qattiqlikka ega bo'ladi. Demak, endi buni biz qizdirish yo'li bilan iyonlardan qutulolmaymiz. Kalsiy nitrat masalan parchalanishi mumkin, lekin uning parchalanish harorati 100 dan yuqori bo'ladi. Shuning uchun 100 qaynatsak biz 100 gradusgacha qaynatamiz. Bunda boshqa yo'llari bor buni. Demak, kalsiy xloridga ham natriy karbonat soladigan bo'lsak, shunda natriy xlor va kalsiy karbonat hosil bo'ladi. Demak, bunda ham soda qo'shish yo'li bilan qutulishimiz mumkin. Magniy bilan ham xuddi shunaqa reaksiya bo'ladi. Ikkinchi yo'li kalsiy xloridga natriy fosfat tuzini qo'shsak ham, demak, kalsiy yoki magniy iyonlardan qutulishimiz mumkin.
Demek bu suyun katkılığı ve ondan kurtuluşuyorlar. Hazır günde sal başkaça yollar öyle topluyan, başkaça maddeler öyle topluyan, kalsiyum ve magnezyumdan kurtuluş için bunlar katyanidler yok ki anyanidler değiller. Bunlar o şey kalsiyum iyonları bilen reaksiyon kirişip yok katyonlu yok anyonlu özüge biriktirip oladigan moddalar. Katyonlu biriktirip oladigan bolsa katyanid deyiladi, anyon biriktirip oladigan bolsa anyanid deyiladi. Mesela natri 2R. R bu organik radikal katta moleküler massa ega bo'lgan. Bu kalsiy xlorid bilan reaksiya kirishganda demak kalsiy R hosil bo'ladi plus natri xlor. Bu çökme bo'lishi mumkin yoki o'sha modda tarkibida qolib ketadi kalsiy. Yani bu aslında ipga o'xshagan tola qilinadi birinchida katta katta va o'sha tolalardan suv o'tkaziladi. O'tkazilganda katyanidlar demak kalsiy ionini o'zida saqlab qoladi, biriktirib oladi. Mana bunaqa suvda erimaydigan modda hosil qiladi. Endi suvning qattiqligi nimada o'lchanadi? Bu ham juda muhim. Demak, biz nimadir solib qattiqligini yo'qotmoqchi bo'lsak, birinchi navbatda uni o'sha qattiqligi nechiga teng, shuni bilishimiz kerak. Sabab ortiqcha qo'shgan moddamiz, masalan, natriy karbonat, natriy fosfat bular o'sha suvdagi muhitni o'zgartirishi mumkin, ya'ni undan ham zarariga olib kelishi mumkin. Shuning uchun burada bir o'lchov birligi bo'lishi kerak. Suvning demak qattiqligini nimada o'lchaymiz? Demak, suvning qattiqligi kalsiy va magniyning konsentratsiyasiga bog'liq. Ularning konsentratsiyasi, endi bu yerda molar konsentratsiya ham ishlatsa bo'lardi-yu, lekin normal konsentratsiya ishlatadi. Demak, suvning qattiqligi bu kalsiyning normal kalsiy plus 2 iyonning normal konsentratsiyasi va magniy plus 2 iyonning normal konsentratsiyalarining yig'indisi. Demak, suvning qattiqligi. Agar faqat kalsiy bo'yicha qattiqlik deydigan bo'lsa, kalsiy ionining normal konsentratsiyasi, magniy bo'yicha qattiqlik deydigan bo'lsa, magniyning normal konsentratsiyasi umumiy, demak qattiqlikni so'rayotgan bo'lsa, demak ikkalasini ionlarning konsentratsiyalarini normal konsentratsiyalarini qo'shamiz. Normal konsentratsiyadan molardan normalga o'tish juda oson, molar konsentratsiya bilan biz ko'proq ishlaymiz, qulayroq. Shuning uchun agar mabodo suvning qattiqligi so'ralayotgan bo'lsa, siz molar konsentratsiyani topib qo'yib, uni 2 ga ko'paytirishingiz mumkin. Suvning qattiqligini topish uchun demak kalsiy va magniy ionlarining molar konsentratsiyasini topib qo'yib, uni 2 ga ko'paytirasiz. Chunki bilamizki, normal konsentratsiya bilan molar konsentratsiyasining orasidagi bog'liqlik bu metalning zaryadiga bog'liq. Bu ikkala metal ham ikkivalentli bo'lganligi uchun normal konsentratsiya doim 2 barobar katta bo'ladi. Shunda o'lchov birligi endi gram ekvivalent bo'ladi. Chunki biz 1 litrdagi ekvivalentlar miqdorini topdik. Mol ekvivalent yoki gram ekvivalent deb yuritiladi. Agar milligram ekvivalentda so'ralgan bo'lsa, unda 1000 ga ko'paytirib olasiz. Odatda juda kichkina son chiqadi. Masalan, 0,02 gram ekvivalent, ya'ni normal konsentratsiyasi 0,02 chiqqan bo'lsa, uni 1000 ga ko'paytirib 2 gram ekvivalent, ya'ni suvning qattiqligi 2 deb ketishimiz mumkin. Ko'proq aynan mana shunda o'lchanadi. Sababi juda kichkina son bo'lganligi uchun. U 1, 2 bo'lib ketmaydi hech qachon. Juda kichkina, juda kam bo'ladi. Demak, 2 milligram ekvivalent, 3 milligram ekvivalent desa, demak bu 0,03 mol ekvivalent har bir litrda degani. Tushunarlimi? Ishqori yer metallari mavzusidan ba'zi bir testlarni ko'rib o'tamiz. Demak, 9-chi savol. Ekvivalentli metal karbonati bilan uning gidroksidi bor. Metal karbonati bilan gidroksidi bor. Birinchisi 0,5 mol ekan. İkincisi 1 mol. Şularını katlı kızdırıyamız.
Birinchisidan oksid bilan karbonat angidrid chiqadi. Ikkinchisidan ham oksid bilan suv chiqadi. Xo'p, natijada to'liq parchalangandan keyin massa 40% ga kamayibdi. Nimani hisobiga kamayapti massa? Demak, mana bu ikkita gazning hisobiga kamayapti. A qop ketgan qoldiq qancha foiz tashkil qiladi? 60% ni tashkil qiladi. A bular ikkalasi 40% mana bo'ldi. Demak, gazlarning masalani topolamiz. Yarim mol karbonat angidrid 22 gram. Bir moldan demak 18 gram suv ajab chiqadi. Bu degani 40 gram. 40 grami 40% bo'lsa, 60% 60 gram. A mana bu ikkita oksid esa 1,5 molni tashkil qiladi. Chunki mana bu birinchi reaksiyadan yarim mol, ikkinchi reaksiyadan 1 mol hosil bo'lyapti. Shunda oksidni molini topish uchun 60 ni 1,5 ga bo'lamiz. 40 chiqadi. Bu qaysi metal oksidi? Bu magniy oksidi. 40 dan 16 ni aytsak 24 chiqyapti. Demak, bu magniy oksidi. Birinchi savol. Magniy karbonati bilan kalsiy karbonatining aralashmasi bor ekan. Kalsiy karbonat, magniy karbonat. Shunda biz demak buni qizdirsak, kalsiy oksidi karbonat angidrid, magniy oksidi va karbonat angidrid hosil bo'ladi. Shunda savol juda qiziq. Qarang nima deydi. Reaksiya natijasida hosil bo'lgan gazning massasi, mana bu gazlarning massasi, ya'ni bitta gaz bo'lganligi uchun gazning desak bo'ladi. Hosil bo'lgan qattiq qoldiqning massasiga teng. Xo'p, endi men nima qilishim mumkin? Buni yechishning har xil yo'li bor. Bittasini 1 mol, bittasini 2 mol qilib yechasiz. Yana bir yo'li ikkalasini 1 mol qilib olaman. Aynan shu masalada shuna qilsak bo'ladi. Sababi ikkalasini umumiy molini 1 qilib olsak, ikkalasidan umumiy 1 mol karbonat angidrid chiqadi. Va bularning massalari 44 bo'ladi. Bu degani oksidlarning massalari ham 44 bo'lishi kerak. Umumiy mollari 1 bo'lganda massalari 44 bo'lishi kerak. Endi x plus y ni 1 deymiz. Ya'ni buni x buni y mol qilib olamiz. 56x plus 40y 44 chiqadi. Mana bu bitta yo'li, buni yechib ko'rsangiz xy mollari kelib chiqadi. Yoki mana bu yerda buni o'rtacha massasini topib olganimizdan keyin ikkalasi 44 gram ekan-ku. 56 va 40 dan demak mol nisbatlarini topib olsak bo'ladi, bo'ldi mana chiqdi. 3 ga 1 ekan. 3 ga 1 nisbatda bo'lishi kerak. Demak, teskarisi 1 ga 3. Ya'ni magniy karbonat kalsiy karbonatdan ko'ra 3 barobar ko'p bo'lishi kerak. Bo'ldi. Endi 3 ga 1 olib, magniy karbonatning massa o'lchamini topasiz. Bu sal 75 dan kichikroq chiqadi, chunki magniy karbonat massa bo'yicha kalsiy karbonatdan sal yengil. Kalsiy gidroksid eritmasidan karbonat angidrid o'tkazilyapti-da. Natijada 10 gram cho'kma hosil bo'lyapti. Kalsiy karbonat cho'kmasi hosil bo'ladi. Va eritmada deyapti. Gidrokarbonat ionlari mavjud. Bu degani ikki xil reaksiya bo'lgan. Kalsiy gidroksid bilan karbonat angidrid kalsiy karbonatni hosil qilgan va kalsiy karbonatning bir qismi erigan. Shuning uchun men ikkita reaksiyani yozib olaman. Kalsiy gidroksid plus karbonat angidrid. Demak, kalsiy karbonat cho'kmasining hosil bo'lishi va agar ortiqcha miqdorda oladigan bo'lsa karbonat angidridni kalsiy gidrokarbonatning hosil bo'lishi. Kalsiy gidrokarbonat suvda eriydigan modda. Xo'p, kalsiy gidroksid eritmasi haqida ma'lumot berilyapti. Shundan foydalanib biz kalsiy gidroksidning molini topib olamiz. 200 ni ko'paytiramiz 0,074 ga, bo'lamiz 74 ga mollar massasiga. 0,02 chiqadi. Demak, mana buning umumiy moli 0,02 ekan va reaksiya natijasida 10 gram cho'kma tushibdi. 10 gramdan buni topib olsak, bu 0,1 chiqyapti. Demak, biz xato qildik. Mana bu yerda 0,2 chiqargan. 0,2 chiqadigan bo'lsa, bu 0,2 bo'ladigan bo'lsa, ko'rib turganimizdek 0,1 mol kalsiy ionlari kalsiy karbonat hosil qilish uchun saqlangan ekan.
Qolgan 0,1 moli esa gidrokarbonat hisoblanadi. Savol quyidagicha. Karbonat angidritning hajmini toping. Reaksiyada qatnashgan karbonat angidrit. Yani bu 0,1 chiqyapti, bu 0,2 chiqyapti, jami 0,3 mol karbonat angidrit. Demak, reaksiya kirishyapti. Bundan foydalanib hajmini topib olasizlar. 12-chi savol. Suda ekvivalentli metal oksidi eritilibdi. Metal oksidi suda eritilsa nimasi yaxshi? Vodorod ajralib chiqmaydi. Bu degani biz osonlik bilan o'sha eritmaning massasini topa olamiz. Eritmaning massasi demak 334,35 gram suda 7,65 gram metal eritilyapti. Qancha chiqadi bu? 342 mi? 342 chiqyapti. Demak, 342 ni endi 100% qilib olib, bu eritmaning massasi 2,5%ini topishimiz mumkin. 2,5 3 butun? Yo'q, 342 bo'ladi-ku. Bu 10 dan kichik. Xo'p, 2,5% qancha chiqdi? 8 butun 55. Demek bizde hosil bo'lgan asosning massasi var 8,55, a oksidning ham massasi var 7,65. Şimdi burada metalın nimalar massasini topish kerak. Bunu topishingiz demek siz bu x plus 16 x plus 34 deb olishingiz mumkin bitta varianti. Proporsiya qilib yechamiz. Yoki massani saqlanish qonuni bo'yicha suvning massasini topib olasizda, keyin bir mol suvga mos keluvchi oksidi massasini topib, bu molar massasi chiqadi. Undan 16 narsangiz metalning molar massasi kelib chiqadi. 15-chi savol. Uchta metalni beryapti. Ulardan demak, ikkitasi ishqoriy yer metallari, bittasi alyuminiy. Shu aralashmaga deyapti, ortiqcha miqdorda xlorid kislota qo'shamiz. Shunda suv bilan reaksiya hisobga olmaymizda. Mana bundan demak vodorod 1 mol chiqadi. Bundan ham 1 mol vodorod chiqadi. Bundan esa 1,5 mol vodorod chiqadi. Nima ma'lum? Bizga umumiy miqdori ma'lum. 0,9 mol va hosil bo'lgan gazlarning umumiy miqdori ma'lum 1 mol 22 4 litr va aralashmaning umumiy massasi ma'lum. Dastlabki aralashma 27 gram. Bu shundan foydalanib, demak, yechishimiz mumkin. Bu yerdan variant har xil. X, Y, Z qilib olsangiz bo'ladi. 3 ta ma'lumotli tenglama bo'ladi. Yoki dastlab mana bu ikkalasini topib olib, alyuminiy ma'lum bo'lgandan keyin kalsiy bilan magniyni topib olsangiz bo'ladi. Demak, birinchi buni X, buni Y qilib olsak, bu X, bu 1,5 Y chiqyapti. Shunda demak x plus y 0,9, x plus 1,5 y 1 desek, 0,5 y 0,1 chiqyapti, y 0,2 chiqyapti. Demak alyuminiy 0,2 bo'lgan. Endi kalsiy, magniy, alyuminiy bor. Bu 0,2 mol. Endi buni x, buni aytaylik 0,7 minus x qilib olsam bo'ladi. Doğru mu? Çünkü alüminiy 0,2 mol bo'ladigan bo'lsa, qolgan ikkita metal birgalikda 0,9 bo'ladigan bo'lsa, hammasi birga ikkita metal 0,7 bo'ladi. Demak 40x kara plus 24 kara 0,7 minus x plus 27 kara 0,2 teng 27 deymizda, tenglamani yechamiz, shunda x kalsiyni moli kelib chiqadi. Uni 0,7 dan ayirsak magniyni moli kelib chiqadi. Keyin magniy xloridni massasini topib qo'yasizlar. 20-chi savol. Suvsiz natriy karbonat va gidrokarbonatlar aralashmasi qizdirildi. Suv yo'q. Demak ikkalasini qizdirsak qaysi biri parchalanmaydi?
Birincisi. Çünkü ikincisinin reaksiyası ne zaman? Demek ki işkori metallerinin karbonatları parçalanmaydı. Hop, şu da kızık soru karay. Kızdırgan da hosil bo'ladigan gazning hajmi normal sharoitdagi, ya'ni suvni gaz qilib olmayapti. Qattiq qoldiqqa mo'l miqdordagi xlor kislotasi ta'sir ettirganda ajralgan gaz hajmining 50 foizini tashkil qiladi. Qizdirilishdan olingan qattiq qoldiqqa, ya'ni mana bu bilan mana bu ikkalasi, ya'ni natriy karbonat plus H klor qo'shsak, shunda natriy klor plus karbonat angidrid va suv chiqadi. Tushunyapsizmi nima deyapti? Demak, mana bu yerda chiqqan gaz mana bu gazning yarmini tashkil qiladi. Biz nima qilishimiz mumkin? Mana buni man o'zimdan 2 mol qilib olishim mumkin. 2 mol reaksiya kirishayotganligi uchun. Unda ajralib chiqqan gaz qancha bo'ladi? 1 mol bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu yerda ajralgan gaz bu gazdan 2 barobar ko'p. Bu degani, men bu yoqqa 2 qo'yib, men natriy karbonat topib olaman, bu 2 bo'ladimi? Bu nima degani? Bu men bilan men bu ikkalasi 2 degani. Bu 1 bo'ladigan bo'lsa, bu ham 1 mi? Bu 1 bo'lsa, bu ham demak 1. Mana boshidagi tuzlarning mol nisbatlarini topib oldik. 1 ga 2 ekan. Mos ravishda mol nisbatlarini toping deyapti. 1 ga 2 javob. 34-chi savol. Magniy nitrat bilan kaliy nitrat aralashmasi qizdirilyapti. Ikkalasi bilamizki, ikki xil parchalanadi. Magniy oksidi NO2 va kislorodga parchalanadigan bo'lsa, bu kaliy nitrit bilan kislorodga parchalanyapti-da 0,5 mol kislorod bu yerda. Bu 2 qilsak 4, 5, 0,5 mol kislorod birinchi holatda hosil bo'lyapti. Kislorodning hajmiy ulushi 60%. Demak, kislorod 60%ni gazlardan 60% tashkil qilsa, nima degani bu? NO2 40% tashkil qiladi degani. Keling, mana bu ikkalasini agar 6 mol qilib oladigan bo'lsam, mana bu 4 mol bo'ladi. Bundan mana bu kislorod topsak bo'ladi. 4 marta kichik 1. Bundan buni topsak bo'ladi 5. Bu 5 bo'ladigan bo'lsa, bu 10 bo'ladi. Bu 4 bo'ladigan bo'lsa, bu 2 bo'ladi. 10 ga 2, ya'ni 5 ga 1 nisbatda ekan. Kaliy nitratning massa ulushini toping deyapti. Endi nima qilishni bilasizmi? 5 ga 1 qilib olib, umumiy massani topib, keyin kaliy nitratni massa ulushini topib qo'yamiz. 35-chi savol. Ikkita tuz berilyapti. Natriy gidrosulfit bilan kalsiy karbonat tuzlari. Shularga demak biz H xlor ta'sir qilamiz. H xlor ta'sir qilsak, natriy xlor SO2 gazi va suv hosil bo'lyapti. Bunga H xlor ta'sir qilsak, kalsiy xlor, karbonat angidrid va suv hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan mana bu gazlar aralashmasining geli bo'yicha zichligi 12. Demak, MR1 tachani topib olamiz. 12 karra 4 48. O'rtacha massani bilgan holda mol nisbatini topamiz. Demak, 64, 44, 48. Shunda 4 12 chiqadimi? 1 ga 3. 16 chiqadi. Massasi to'zan. 16mi? 16 bo'lsa 4 ga 1 ekan. 4 ga 1 bu nima degani? Agar men buni men x qilib oladigan bo'lsam, bu 4x degani. Bu 4x bo'lsa, bu 4x degani, bu x bo'lsa, bu x degani. Va xuddi siz aytgandek, bizda massa bor, 50,4. Va mollari x bilan bo'lsa ham bor, nisbatlari ham. Endi x topib olamiz. Xo'p, natriy 24,80 104x plus 400x 50,4 504x 50,4 x 0,1 chiqadi. Demak, natriy gidrosulfid 0,1 mol, kalsiy karbonat 0,4 mol.
Nima toping? Hosil bo'lgan gazlar aralashmasining H2O'ning konsentratsiyasini toping ekan. H2O'ning konsentratsiyasini topib qo'yasizlar endi. Ya'ni qanday topasizlar? Mana bu ham X, bu 8X, to'g'rimi? 9X qancha bo'ladi bizda? 9X 0,9 mol bo'ladimi? Shunda 0,9 ni ko'paytiramiz 36 yarimga. 3285 va 3285'ni bo'lamiz 400 gramga. Eritme massası 400 gram edi. Şunda 8,2 foiz kip çıkadı. Demek şu başlangıç eritmede yıkılar iki satan eritmesi konsantrasyonu 8,2 bölgen. Kırgıncı savol. Magni bilan magni fosfiddan ibaret aralaşma bu. Magni bilan magni fosfiddan ibaret aralaşmaga xlorid kislota bilan ishlov berilyapti. Shunda magniy xlorid plus vodorod deb olamiz. Bunda 6 ta xlor, magniy xlorid 3 ta plus 2 ta fosfin gazi hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan gazlarning yana geli bo'yicha zichligini beryapti. MR o'rtachani topib olamiz. 3'ü 7'ni 4'ü ko'paytiramiz. 10 4'ü 8 mi? Umumiy miqdori 0,5 mol bo'lgan gazlar hosil. Endi o'rtacha massani bilgan holda gazlarning mol nisbatini topib olamiz. 10 4'ü 8 ni ayirsak 12 8 va 19 2 mi? Bu 3'ü 2 degani, agar umumiysi 0,5 bo'ladigan bo'lsa, bu 0,3'ga 0,2 degani. Demek 0,3 qilib vodorodni olamiz, 0,2 qilib fosfinni olamiz-da, ular orqali boshlang'ich moddalarini